O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ko'maklashuvchi yo'l posponlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Jamoatchilik asosida jalb qilingan ko'ngillilar maktabgacha va maktab ta'limi muassasalarida harakat xavfsizligini ta'minlash bilan shug'ullanadi. Navbatdagi lavhamiz ana shu haqda. Kuz, sentyabrning ilk kunlari. Ko'chalar gavjum, ayniqsa bolalar ko'p. Sababi allaqachon ta'lim dargohlarida o'quv mavsumi boshlangan. Shu o'rinda harakat xavfsizligini ta'minlash zaruriyatining ortishi bor gap. Ertamiz egalari maktabga emin-erkin borib kelishi, serqatnov ko'chalarni bexavotir kesib o'tishi zarur. Ichki ishlar vazirining topshirig'i bilan amalga oshirilgan navbatdagi tashabbusga aynan shu maqsadni ko'zlab qo'l urildi. Unga binoan jamoatchilik asosida yo'l posbonlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Ko'ngillilar uchun shahar markazidagi maktab hamda maktabgacha ta'lim muassasalari oldida navbatchilik tashkil etilib, piyodalar, xususan o'quvchilar xavfsizligini ta'minlash vazifasi yuklatilgan. Sizlarda bu yerda asosiy qiladigan vazifalar mana maktablarga keluvchi o'quvchilarni shu piyodalar o'tish joyida xavfsiz o'tish uchun sizlar bevosita bunga mas'ulsizlar. Sizlarga yordamchi bu yerda alohida yo'l patrul inspektori sizlarga starshi bo'lib turadi bu yerda. Sizlar fuqarolarimizni to'plab shu belgilangan joyda, piyodalar o'tish joyida shuni stop chizig'imiz bor, shu yerda fuqarolarni to'plab turib, shoshilmasdan hushyor bo'lib, mashinalarni avval to'xtatib harakatini, to'xtaganiga ishonch hosil qilgandan keyin piyodalarni yo'lakdan o'tkazib yuboramiz. Piyodalar o'tish joyidan foydalanayotganda diqqatni jamlash, hushyorlikni yo'qotmaslik muhim. Bu nafaqat yo'lovchining o'ziga balki harakatning qolgan ishtirokchilari uchun ham ayanchli oqibatlarni olib kelishi mumkin. Hurmatli fuqaro, piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda telefon vositalaridan, naushniklardan foydalanish taqiqlanadi. Ya'ni bu birinchi navbatda siz kelayotgan haydovchini, ya'ni transport vositasini eshitmay qolishingiz mumkin. Balkim quloqingizdagi narsa o'chik bo'lar, lekin bu ham sizni ham, haydovchini ham chalg'itishi mumkin. Tushunarlimi? Piyodalar o'tish joyida doimo hushyor bo'lib, o'tayotganingizda ham transport vositasi to'liq sizni o'tkazib yuborish uchun to'xtaganiga ishonch hosil qilgandan keyin o'tishingiz kerak bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Avtomobillar bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlar haqida afsuski tez-tez eshitib turamiz. Biroq mashinalar hayotimizdan shu qadar chuqur o'rin olganki, ulardan voz kechish ham imkonsiz. Shunday ekan, harakat xavfsizligini ta'minlash, haydovchi va piyoda madaniyatini rivojlantirish zarur. Mazkur tashabbusdan ko'zlangan maqsad ham aynan shundan iborat.